Koronavirus pandemiyasi vaqtida aholining ehtiyoj va talablarini ta'minlash va tadbirkorlik hamda dehqonchilik ishlarini davom ettirish maqsadida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining farmoyishiga asosan viloyat hududida faoliyat yuritayotgan sanoat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar xizmatini uzluksiz ta'minlash tizimi tashkil etildi. Ichki ishlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlarida yo'lga qo'yilgan shtab ko'magida savdoga biriktirilgan yuk avtomashinalari, shuningdek, korxona ishchi xodimlarini tashuvchi transport vositalari zarur hollarda manzilgacha patrul mashinalari kuzatib boriladi. Hozirgi sharoitdan kelib chiqqan holatda biz eksport mahsulotli ishlab chiqaradigan korxonalar iloji boricha ishlab chiqarish to'xtamaslikka harakat qilyapmiz. Bunda viloyat rahbarlari, ichki ishlar xodimlari hammalari qo'llaridan kelgancha yordam qilishyapti. Mana o'zingizlar guvoh bo'lib turganingizdek, hozir biz eksport mahsulotimizni eksport qilib, mana yuk mashinamiz bemalol mana to'siqlardan hech qanaqa to'siqsiz o'tyapti. Buni o'zingizlar guvoh bo'lib turibsizlar. Ushbu shtabga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va uning bo'limlari boshliqlari, shahar va tuman hokimlarining iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish investitsiyasi va tashqi savdo, qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari jalb etildi. Shtab qoshida tashkil etilgan doimiy faoliyat yurituvchi ishchi guruh tarkibiga ichki ishlar organlari mas'ul xodimlari, shahar tuman hokimligi mutaxassislari biriktirilib, sifatli xizmat ko'rsatishlari uchun ularning har biri aloqa vositalari, kompyuter va internet tarmoqlari bilan ta'minlandi. Namangan viloyat hududida 69 ta to'siq postlari, 2 ta blok postlari mavjud. Namangan shahar hududida esa 23 ta to'siq postlari, Namangan shahrining ichidagida 8 ta to'siq postlari mavjud. To'siq postlarida tadbirkorlarni ishini to'sqinlik qilmaslik maqsadida tadbirkorlarning olib kelayotgan tovarlari, olib chiqayotgan tovarlarini hech qanday to'siq o'tkazilmayapti. Biz 3 ta telefon qo'ydik, ya'ni tadbirkorlarni to'g'ridan-to'g'ri murojaatlarini qabul qilish bo'yicha. Bu yerdagi biz ish faoliyatimiz o'sha tadbirkorlarning ishini qo'llab-quvvatlash va tadbirkorlarning mahsulotlarini o'z joyiga uzluksiz yetkazib berishdan iborat. Internetdagi barcha ijtimoiy tarmoqlar va ommaviy axborot vositalari orqali shtab aloqa raqamlari doimiy e'lon qilib borilmoqda. Karantin postlarida muammoga duch kelgan yuk avtomashina haydovchilari 69 kodi bilan 234-2085, 95 kodi bilan 307-50-02, 309-50-02 raqamlariga 24 soat davomida qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Faoliyat olib borayotgan korxona va tashkilotlar xavfsizligi, ishchi xodimlarning sanitariya talablari asosida ishni tashkil etishlari ham shtab tomonidan muntazam nazorat qilib boriladi. Qolib ishlovchi ishchilarning yotoqxonalardagi gigiyenik talablarini ta'minlash va ish vaqtida karantin tartib qoidalarini buzilmasligi uchun viloyat sanitariya epidemiologiya nazorat markazidan mas'ullar biriktirildi. Yirik ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi korxonalar va mavsumiy qishloq xo'jaligi mahsulotlarini tashish ham alohida yo'riqnoma asosida amalga oshiriladi. Albatta, ushbu chora-tadbirlar eng avvalo aholi manfaatiga xizmat qilish uchun amalga oshirilmoqda. Fuqarolarimizdan esa pandemiya bo'lishiga qaramay davlatimiz tomonidan yaratilayotgan sharoit va imkoniyatlarni hurmat qilib karantin qoidalariga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.